Italiyaning mashhur studiyasi Pininfarina tomonidan Xitoyda birinchi bo'lib loyihalangan bino Haygold binosi hisoblanadi. Qo'lga tashrif buyurishimiz bilan o'ziga xos futuristik muhitga tushib qolgandek his qilamiz. Qaraylik, kengligini juda ham keng. Panoram oynalar yorug'likni juda ham yaxshi o'tkazadi. Xonani kengligi, futuristikligini qaraylik, xuddi mana katta konsol osilib turgandek, hech qanaqa ustunlash. Mana qaraylik. 30 dan ortiq taqdirlashlar, mukofotlar hammasi eng yaxshilar uchun berilgan. Zinani qaraylik, o'ziga xosligini, shaffofligini. Yana ham kenglik beryapti. Mana zinani qaraylik, tepaga qarab chiqib ketyapti, intilib. Muzeyda bekor yetmayapman. Har bir narsasi sifat va did bilan muzey darajasida qilingan. Bularni sanuzulda ham o'z aksini topyapti. Monitorga qaranglar, vaqtlarni hamma narsani ko'rsatib turibdi. Bu gadjetlarni ulab olsak bo'ladi. Misol uchun YouTube deymizmi, kirib kerak narsani qo'yib. Eng qiziq tarafini sizlarga aytib o'taman. Buni yana xolodilnigi bor. Bu xolodilnik nima uchun kerak deyotgan bo'lsanglar, eskirib qoladigan narsalar bo'lsa, buni olib alohida xolodilnik olib borib qo'yish shart emas. Endi bitta joyi o'zida saqlab qo'ysa bo'ladi. Temperaturasini ham bemalol o'zingizlar regirovka qilib, o'zingizlarga to'g'rilab olsanglar bo'ladi. Zo'r yechim. Men bunaqasini to'g'risini hali ko'rmagan edim. Muzeyimizning navbatdagi qismi asosan santexnika jihozlariga mo'ljallangan. Bu yerda ko'rayotganlaringiz assortiment juda ham katta. Hammasi har xil dizaynda va har xil qulaylikka ega. Ko'rasizlarmi, chiqadi misol uchun ishlash uchun qulay qilib qo'yilgan. Bu yerda yana bitta narsa menga juda ham yoqdi. Hozirgi kunda trend bo'layotgan mamlaqa minimalistik uslubda qilingan traplarni ham ko'rsanglar bo'ladi va dushovoy sistemalar, gigiyenistik dushlar, umuman olganda assortiment juda ham katta. Buni har bittasini kelib, ko'rib, o'zimizning didimizga mos keladiganini olishingizni tavsiya qilamiz. Biz hozir ko'rsatib o'tgan hamma mahsulotlarni o'zimizda O'zbekistonda ham topsanglar bo'ladi. Ya'ni rasmiy showroomlariga borsanglar, har biri bilan bemalol tanishib, o'zingizlarning dizayningizga mos keladiganini tanlab